O'zbekiston prezidenti administratsiyasidagi har kunlik qizg'in ish sur'ati juma tongida yanada avj olmoqda. Yashil yo'lakning har ikki yoqasida tizilgan faxriy qorovul askarlari bugun rasmiy qabullar kutilayotganidan darak beradi. Kirish xolida o'sha mashhur guruh, orkestr va video kameralar bu yerdagi bahor tantana va marosimlar zalidan allaqachon o'rin egallashgan. O'zbekistonga yangi tayinlangan elchilarning prezidentga ishonch yorliqlarini topshirish marosimiga mana shunday tayyorgarlik ko'rildi. Ular Bangladesh, Chexiya, Mısır, Iordaniya, Turkiya, Avrupa İttifakı ve Rusya diplomatik vakolatxonalarining yangi rahbarlaridir. Prezidentga ishonch yorliqlarini topshirish marosimiga kelishda ularga mototsiklchilar eskorti hamrohlik qildi. Elchilar yetib kelar ekan, ularga peshvoz chiqqan Milliy gvardiyaning faxriy qorovul rotasi askarlari saf tortib turgan koridor bo'ylab yurdilar. Shu o'rinda bir jihatga diqqatingizni qaratmoqchimiz. Ya'ni sinchkov tomoshabinlar mana bu kadrda, aniqroq avtomobillarda diplomatik protokolning bir kichik atributi, xususiyati yetishmayotganini kuzatishi mumkin. Xo'sh, bu nima bo'lishi mumkin? Ushbu savolga birozdan so'ng oydinlik kiritamiz. Hozircha esa diplomatlarni qarshi olishda gvardiyachilarning yonida turgan harbiy orkestrning ham alohida o'rni bor ekanligini aytib o'tmoqchimiz. Garchi birinchi planda bo'lmasa-da, mehmonlarning glam yo'laklari uzra yurib, zal tomon yetib olishlarida ularga orkestr ham tengma-teng hamrohlik qilmoqda. Prezidentning xorijiy davlatlar elchilaridan ishonch yorliqlarini qabul qilib olishi doimo tantanali marosim bo'lib kelgan, belgilangan protokol qoidalari va qat'iy tartib-intizom bunday tadbirlarning asosiy talablaridan biri hisoblanadi. Ishonch yorliqlarini topshirish marosimi hammadan ham ko'ra protokol xizmati uchun bir sinov. Bu ular uchun katta mas'uliyat demakdir. Tadbir jarayonida rejalashtirilgan ishlar ketma-ketligida uzilishlarga yo'l qo'yib bo'lmaydi. Aynan shuning uchun ham ular so'nggi lahzalargacha ko'zda tutilgan har bir jarayonni daqiqalar hisobida ko'rib chiqmoqda. Ana endi esa bayroqlarga diqqat qaratamiz. Xo'sh, ularning joylashish ketma-ketligida qaysi jihatlar e'tiborga olingan? Bu savolga mas'ullar diplomatik talabga ko'ra, bunda elchilarning O'zbekistonga kelish ketma-ketligi, ya'ni kunlari inobatga olinganini aytib o'tishdi. Diqqat! O'zbekiston Respublikasi prezidenti Shavkat Miromonovich Mirziyoyev janobi oliylari. Prezidentga topshirilayotgan papkalar mazmuni bilan qiziqayotganlar uchun yorliqlarning nomiga e'tibor qaratishning o'zi kifoya. Ya'ni ishonch yorliqlari. Bunda xorijiy davlat rahbari o'z diplomatini biror mamlakatga elchi etib yuborar ekan, u orqali davlati va hukumatining siyosatini, qarashlarini ifodalashda unga ishonishlarini so'raydi. An'anaga ko'ra topshirilgan yorliqlar marosimdan so'ng tashqi ishlar vaziriga taqdim qilinadi. Pandemiya sababli marosim ssenariysiga biroz o'zgarish kiritildi. U ham bo'lsa qabul qilingan qo'l berib ko'rishish an'anasi o'rniga elchilar prezident bilan yengil ta'zim orqali ko'rishdilar. Bugun yangi elchilar vakillik qilayotgan mamlakatlarning har biri bilan O'zbekiston keng ko'lamli va uzoq muddatli hamkorlik aloqalarini yo'lga qo'ygan. Xususan pandemiyaga qaramay, Chexiya Respublikasi va mamlakatimiz o'rtasidagi tovar ayirboshlash hajmi o'tgan yili 3 barobarga ko'payib, 500 million dollardan oshdi. Rossiya Federatsiyasi birinchi marta Inaprom xalqaro ko'rgazmasini o'z chegaralaridan tashqarida, ya'ni Toshkentda tashkil etdi. Prezident Shavkat Mirziyoyevning rasmiy Moskvaga tashrifiga hozirlik ko'rilmoqda. Yevropa Ittifoqi O'zbekistonga Yevropaga 6200 dan ziyod tovarlarni bojsiz olib kirish imkonini beruvchi preferensiyalar bosh tizimining benefitsiari maqomini berdi. Bugun Turkiya bilan munosabatlar ham sifat jihatdan yangi darajaga ko'tarilgan. Xususan keyingi oylarda Turkiya tashqi ishlar va savdo vazirlari boshchiligidagi delegatsiyalar tashrif bilan mamlakatimizda bo'ldi. Turkiya prezidenti Recep Tayyip Erdo'g'onning O'zbekistonga rasmiy tashrifiga tayyorgarlik ko'rilmoqda. Mısır, Iordaniya va Bangladesh bilan ham hamkorlik aloqalarimizning salmog'i anchagina tosh bosadi. Prezident o'zining rasmiy nutqi bilan chegaralanmadi. Uning yakunida elchilar bilan norasmiy tarzda samimiy suhbatlashdi. Yangi O'zbekistonni barpo etishdagi islohotlar jarayoni, inson huquqlarini ta'minlashda qat'iy va sobit turish, ikki tomonlama munosabatlarda elchilarning o'rni va roli ushbu muloqotning mazmunini tashkil etdi. Men yana bir marta hammalaringizga mana shunday sharafli missiya bilan o'zlaringiz mamlakatlaringizda O'zbekistonda elchisi bo'lganlaringizga yana bir marta aytaman. Once again, I would like to congratulate you with this honorable mission, being ambassadors of your state in Uzbekistan.
zaman şiddetle o'zgaryapti. Buni butun dunyoda shu tahlikali zamonda biz bir-birimiz bilan do'st bo'lishga harakat qilishimiz kerak. Elchining hissasi hech narsa bilan o'lchab bo'lmaydi. Sizlarda bir gaplari, bir harakatlari yechilmagan masalalarni hal qilish mumkin. Va men ishonaman, mana shu hammalaringning niyatlari, mana shu yangi O'zbekistonga o'z davlatlari bilan yangicha munosabatni tuzish. Mana o'zlaring ko'ryapsizlar ham, oynay jahonda kamchiliklarimiz ham ko'rsatyapti, siz YouTube'larimizda ham ko'rsatyapsiz, yig'laganlarni ham ko'rsatyapsiz, kulganlarni ham ko'rsatyapsiz. Bu mo'jiza emas, bu haqiqiy hayotni ko'rsatyapsiz. Bu haqiqiy ochiqlik harakatini, inson huquqlarini ta'minlash jarayonini, islohotlar orqaga ketmaslik jarayonini albatta biz ta'minlaymiz. Ana shunda sizlarda shu hissalari katta bo'lishiga ishonaman ishlarida. Ana endi biroz orqaga qaytamiz. Ya'ni boyroq bergan savolimizning javobini ko'rib chiqsak. Xo'sh, mana bu kadrlarda aniqrog'i elchilarni olib yurgan avtomobillarda qanday attribut yetishmayapti? Bu bayroqlar mana ular endi diplomatlarning avtomobillariga yopishtirib qo'yildi. Gap shundaki, diplomatik protokol qoidalariga ko'ra rasmiy ish boshlagan elchilarga ushbu amaliyot uchun ruxsat beriladi. Ishonch yorliqlarini topshirish kuni va soati esa o'sha rasmiy ish boshlashning start vaqti hisoblanadi. Yorliqlarni topshirish bitta marosim bilan yakunlanmadi. Bu safar nafaqat ishonch, balki faxriy yorliq ham topshirildi. Faqat u elchilardan prezidentga emas, balki prezident tomonidan elchiga taqdim qilindi. O'zbekiston rahbari ikki tomonlama munosabatlarning bugungi yuksak darajasiga erishishdagi katta xizmatlari va ko'p qirrali hamkorlikni rivojlantirishga qo'shgan shaxsiy hissasi uchun Tojikiston Respublikasining favqulodda va muxtor elchisi sifatidagi o'z missiyasini yakunlayotgan Sodiq Imomiyni faxriy yorliq bilan taqdirladi. Prezidentning juma kuniga mo'ljallangan ish grafikining rasmiy qismi poytaxtning qator tumanlarida davom etdi. Hududiy elektr tarmoqlari aksiyadorlik jamiyatining elektr energiyasini hisobga olishni avtomatlashtirish markazi dastlabki manzil bo'ldi. Prezident bu yerga kirib kelar ekan, bugungi kunda mamlakatimiz bo'yicha 6,5 milliondan ziyod iste'molchilar ta'minlangan zamonaviy elektron hisoblagich namunalari taqdim qilindi. Odamlar o'rgandi. Boshida boya ko'p hisoblayapti dedi, joylariga chiqdik, boshqa qildik, tushuntirdik. Eski shotchikni qo'yib ham, yonma-yon qo'yib ham isbotlab berdik hammasini. Hurmatli prezident. Bu yerda yana bitta narsa, mana bizda ikki xil tarif bor. 295 so'mlik aholimizga 450 so'mdan yuridik ularimizga. Mana bularni qo'ymaganimizda o'sha pastdagilar boshqalar korrupsiya bo'lib, yuridikni ham aholi qilib qo'ygan joylarga bor, hurmatli prezident. Yo'q emas. Boyagi hisob qilganimizdan boshqa qilganimizda 3,5 yil hisobladik biz. Hamma pulni joy-joyiga qo'yib, qaytarib beramiz. 3,5 yil. Texnologik yechimlar qat'iy himoya va xavfsizlikni talab etadi. Tabiiyki, begonalarning bu yerga kirishi man qilingan. Binoga kirishning o'zi ham skaner qilingan, ya'ni belgilangan barmoq izlarini talab etadi. Jumladan zamonaviy server qurilmalari joylashgan mana bu ma'lumotlar omboriga ham faqat belgilangan kishilargina kira olishi mumkin. Xo'sh, qora rangli uskunalar o'rnatilgan bu xona qanday joy o'zi? Bu yerda jamiyki iste'molchilar xonadonlariga o'rnatilgan, ya'ni siz u bizning uyimizning bir burchagida ishlab turgan elektr hisoblagichlarning ma'lumotlari saqlanadi. Unda kelgusida bu dasturiy ta'minotga ulangan iste'molchilar sonini 20 millionga yetkazish imkoniyati bor. Ushbu serverlardagi ma'lumotlar esa mana bu xonada, aniqrog'i undagi monitorlarda aks etadi. Prezidentga shular haqida, bundan avval esa ushbu binoning o'zi va uning ahamiyati haqida ma'lumot berildi. 1909 yil qurilgan zdaniya, birinchi dizelni elektrostansiya ishlab chiqardi, mana shu ramziy ma'noda, mana shu Toshkent shahrida mana shuni tashkil qildik. Elektr energiyasini hisoblash va nazorat qilishning avtomatlashtirilgan tizimi. Xo'sh, bu tizim qanday ishlaydi? Ayni paytda Prezident Shavkat Mirziyoyevga shu haqda ma'lumot berilmoqda. Bugunning bir haqiqati bor, ya'ni ilm va innovatsiyadan chetda qolgan soha bu o'sha sohaning yo'qotgani, yutqizgani deganidir. Demakki, mazkur tizim O'zbekiston elektr energetikasi va energiya ta'minoti sohasida o'ziga xos yondashuv va yangicha innovatsiya qo'llanilayotganidan dalolat beradi. Bu O'zbekiston energetikasi uchun eng muhim joylardan biri.
Toshkent shahrini elektrlashtirish ham aynan shu yerdan boshlangan bo'lsa, endilikda butun mamlakatning energiya iste'molini to'liq nazorat qilish ishlari ham shu yerda amalga oshirilmoqda. Kompyuter sichqonchasi tugmachasini bir bosish orqali elektr energetikasini qanday boshqarish mumkinligi haqida prezident bu yerda ishlaydigan yosh mutaxassisdan so'radi. Undan avval esa uning ma'lumoti va malakasi bilan qiziqdi. Nima yo'nalish bo'yicha? Sanoat axborot texnologiyalari boshqarmasi. Malakamni Berlin Texnik Universiteti boshlab kelganman. Berlin. Berlin. Qancha? 6. IT va energetikani qo'shish menga juda ham bo'lmadi. Ko'p yerda tajriba bu yerda. Hozirgi paytda respublika bo'yicha barcha shochiklarni yagona markazlashgan dasturga olib kelyapmiz. Oldin 3 ta dastur bo'lgan edi, shu mahalliy hisoblagichlarniki elektr aloqada edi. Hozir hammasidan voz kechib bitta yagona markazlashgan KAS dastur degan KTK Corporation bilan birgalikda qilmoqmiz. Bu markazlashgan askiya tizim bo'ladi. Qilyapmiz hozir shu. Koreyanik. Hozirgi kunda debitoriyalar juda ham kamaygan, hamma ko'p kishi kreditor bo'lgan. Birinchi fazasida Buxoro, Samarqand, Jizzax to'liq askiya bo'lgan. Bu yerda juda ham ko'p qulayliklar olib kelgan. Birinchi navbatda misol bersangiz, mana bu dastur ta'minotda Ushbu suhbat Abdulaziz G'ulomovning yodida eng qiyin imtihon sifatida qolgan bo'lsa ne ajab. Gap shundaki, davlat rahbari bu mutaxassisning malaka va ko'nikmasini sinash uchun ishning spesifikasi va o'ziga xos xususiyatlaridan kelib chiqqan holda unga 7 ta savol berdi. Va yosh energetikning javoblaridan anglash mumkinki, u imtihonni yaxshi topshirdi. O'tirib tushun. Buxoro viloyatida 100% qilingan geolokatsiya qilgan transformator punktlarni kartasi joylashgan. Bu yerda masalan Buxoro shahrini tanlasam, Buxoro shahrini tanlasam, mana Buxoro shahridagi barcha transformator punktlarining geolokatsiyasi mavjud. Bu bundan tashqari bu hali boshlanishi, agar men Buxoro instansiyasi tanlasam, endi Buxoro instansiyasiga tegishli bo'lgan barcha transformator punktlarining geolokatsiyasi mavjud. Agar men yanada chuqurroq qilmoqchi bo'lsam, bu же fiderlardagi instansiya. Fiderning ichidagi instansiya. Fider ichidagi transformator punktlar. Kirasan, shunda. Ha, o'shanga kiraman. Bizlarning asosiy maqsadimiz bu yerdan eng asosiy qulaylik o'sha yerdagi texnik yo'qotishlar katta bo'lgan 20-30% bo'lgan qasr bilish, bilib, uni maksimal darajada kamaytirish. Bunaqa tepalarimiz ham bor. Buni ustida biz har kuni chiqaramiz, amaliy tahlil qilamiz. Sansiz mana shu fidersiz o'tirgan Buxoroda instansiyada nagruzka ulanishi mumkin. Sansiz sezasan, agar sansiz sezasan. Bu yerda o'tirib. Bu yerda o'tirib albatta sezaman, geolokatsiya. Chunki mana bu transformator punktlari, hozir ko'rsataman, mana bu transformator punktlari agar uchib qolsa, albatta boshqa rangga aylanadi. Mana o'sha yerdan biz bo'lishi mumkin. Bu transformator punkti to'q yo'q, avariya bo'lishi mumkin, qanaqadir qurilish bo'lishi mumkin. Men davlat telefon qilib Buxoro viloyatiga chiqib, o'sha yer maxsus ma'lumotni beraman. Transformatorni ekspluatatsiyasini mana shu nosozligini bilish mumkin. Bu yerdan o'sha texnik yo'qotishdan bilish mumkin. Nim stansiyada qo'shimcha korxona paydo bo'ldi. Sen bilan shartnoma qilmasligi va bu yerda bateriyada transformatsiyaga nagruzkani ko'rsata oladimi sen? Ko'rsata oladi. Ruxsat bersa ko'rsata oladi. Masalan, men agar misol tariqasidan 6-chi kichik tumanni belgilasam, mana shu tasarruf qilaylik, mana shu joyda restoran yoki kafe yoki qanaqadir xususiy tadbirkorlik ochmoqchi. Men mana bu qulaylikdan foydalanib aytishim mumkinki, san 587 birinchi seksal tepadan olsan, senga ma'qulroq chiqadi, chunki aforiyam kam bo'ladi. Bitta, ikkita yoki uchta. Xarajat kam bo'ladi. Prezident suhbatni bosh vazir va hududiy elektr tarmoqlarining boshqaruv raisi bilan davom ettirdi. Bu yerda faoliyat yuritayotgan ishchilardan biri davlat rahbari uning yaqiniga kelganidan o'zini noqulay his qilib, o'rnidan turish harakatiga tushdi. Ammo prezident bunga hojat yo'q ekanligini bildirdi. O'rnidan turishga ikkinchi bor urinish va bu safar hududiy elektr tarmoqlari boshqaruv raisi Ulug'bek Mustafoyev yordamida Diyor Nishonov buni uddaladi. Mishkul oylik oladi. Onu so'raymiz. Ay. Acha. Oylik yaxshi, xudoga shukr. Nima gelmadi? Qaysi ishga? Toshkent energetika bo'limiga.
Yaşasın Afganistan'dan magistratürde teknoloji cereyanlar başlıyor çıkmışlar toplamışlar. Aziz Osman'ın ders verildi. Aziz Osman'ın gergen doğumlu. Ne yapmış abla? Baydüb degen doğumluların kitaplarını okuyansızlar. Doğru. Markazda o'rnatilgan mana bu tizim barcha elektr stansiyalari, podstansiyalari, transformatorlar yukini, holatini va geolokatsiya yordamida ularga ulangan iste'molchilar sonini aks ettiradi. Bu yerda har bir viloyatga biriktirilgan mutaxassislar butun vaziyatni onlayn rejimida kuzatib borishadi. Endi bu paytlarda misol uchun 3 yil oldin bu narsa bor edi, bor edi. Lekin hozir bu markaz bilan bu markazning farqi aholidan elektrni uzish holatining bo'lsa biz bir saat, iki saat devam edilmez. Üç güne. Üç güne. Bakın ki şu, bazı biz online tarzda, orada elektron yaptığı merkezin tarzda, işte avariyin aklı için buldu mu, sıra bizim brigadalarımız, Joy'u, Vahtı'da var. Bu şey, 20 mı? Uzağı, 25 vaziyette baktığımız gibi. Avariyin bartaratı, sınavcı, elektronik tarzda. Vaziyatni nazorat qilish, tahlillar asosida qarorlar qabul qilish va korrupsiyani sezilarli darajada qisqartirish imkonini beruvchi bu yangi markaz mamlakat energiya tizimini isloq qilishning muhim elementi bo'ldi deyish mumkin. Texnopark poytaxt iqtisodiyotining dvigatellaridan biri. Bugun bu yerda umumiy qiymati 365 million dollardan ziyod 17 ta korxona faoliyat yuritadi. Ularning soni esa doimiy tarzda oshishda davom etyapti. Texnoparkda yaqinda ish boshlagan yana 4 ta korxona bilan prezident shaxsan tanishishga qaror qildi. Faoliyat tinmayotgan dastgohlar shovqini, qizg'in ishlab chiqarish jarayoni. Bu texnoparkning D blokida kechayotgan jarayon. Bu yerda kichik eshik aksessuarlardan tortib to isitish uskunalarigacha, isitish radiatorlarigacha bo'lgan jihozlar, mahsulotlar ishlab chiqariladi. Ayni paytda prezident Shavkat Mirziyoyev ushbu blokni ko'zdan kechirmoqda. Bu yerdagi 4 ta ishlab chiqarish nuqtasida 1000 dan ortiq kishi ish bilan ta'minlangan. Bandlik va lokalizatsiya, ya'ni mahalliylashtirish. Bular shahar iqtisodiyotining 2 ta asosiy ko'rsatkichlari. Yangi 4 ta korxonada mahalliylashtirish darajasi 35-40% ni tashkil etadi. Mahsulotlar furnitur va aksessuarlar, isitish radiatorlari, alyumin kompozit panellar va metal konstruksiyalardan iborat. Ishlab chiqarishning har biri robotlashtirilgan va texnologik jihatdan katta imkoniyatlarga ega. Bu korxonalar to'liq ishga tushgandan so'ng import o'rnini bosuvchi mahsulotlar hisobiga 35 million dollar iqtisod qilinadi. Prezident ishlab chiqarish liniyalari oralab yurdi. Bu yerdagi har bir jarayonni katta qiziqish bilan ko'zdan kechirdi. Korxonalar faoliyatiga esa ishlab chiqarish binolaridan chiqqandan so'ng baho berdi. Eng menga yoqqan qora ko'zlarimiz o'tdi. Bolalarimiz o'zimizda. Bolalarimiz stanok nimaligini 25 yil bitirmiş stanok. Bakarına stanov numaralı mündakaya kurmaydı. O stanovlarda hem ışlaştı. Ama değil, esten çıkarı var yani. Lekin cüde katta bana industriyana rolajlandırış bu için hareket ediyoruz. Bari bu onu gözümüzde hem kılış, hem hizmet kıldırış, eksploatasyon kıldırış, servis kıldırış. Her bir narsanı 6 ayda servis kılış gerek. Her bir de kurgan imalatımızda hem servis kılış. Naşlarda ne batı alıp hani metaldan yine nema rezervlerim var. Ne takipler? Mablag' beramiz, hech qanday masala yo'q, joy ham topamiz. Lekin mana shu respublikamizda ertangi mana shu industrializatsiya nuqtai nazaridan bu birinchi qadamlarimiz. Mahallalarning o'sish nuqtalari qanday? Bandlik, obodonlashtirish va kommunal xizmatlar bilan bog'liq muammolar nimada? Bunday savollarning barchasiga prezident tomonidan ilgari surilgan tashabbus, har bir mahalla kesimida olib boriladigan ish tizimi javob berishi kerak. Bugun u hali boshlanish jarayonida bo'lishiga qaramasdan, dastlabki sinov loyihalarining natijalari ko'zga tashlanmoqda. Va bu natijalar bilan prezident Yashnobod tumanining Parvoz mahallasida yaqindan tanishdi. Bu yerda prezidentni mahalla raisi, profilaktika inspektori va milliy gvardiya xodimi qarshi oldi. Davlat rahbari suhbatni avvaldan rejalashtirilganidek bino ichkarisida emas, balki hovlida joylashgan shiyponchada boshlashni taklif qildi. Nima yana bizga yetishmaydiki, haqiqatda odamlar eshigini ochib ko'chaga chiqildi. Bolasini xuddi oldingida qo'shnisiga tashlab kelib, mana menga bir oddiy inson sifatida tushuntiring, nima qonun qaror qabul qilishim kerak, menga yutuqlar arda tursin. Yutuq o'zimizniki. Xudoga shukr. Agar ikkita bolani ish bilan ta'minlagan bo'lsalaring, ikkita odamni ayolni rozi qilgan bo'lsalaring, ikkita fuqaromizni ishga joylashtirgan bo'lsangiz, 10 tani davolagan bo'lsalaring hokim bilan, men sizlardan minnatdorman. Lekin shu tizimli bo'lish uchun nima qilish kerak? Men oddiy bir til bilan aytsam, bu qilingan narsalar yaxshi,
Endi bizlar buni saqlab, saqlash. Buni yosh avlodlarimizga singdirib, obod mahalla qilishni boshladik. Uni pastida 5 ta 6 ta 7 sarf segmenti bor. Bitki fakat yine infrastrukturunu kılırken kılganımız yok. Deski plastiklerini koyuş, beton kılış, asfalt kılış. Bundan taşkalı mahalledeki hamma joyda turup, bana maşınakı bisetkilerde oturup, adamlarını kabul kılıp joyda. Bunlar hakim sizi dedi, aldığımızı kev alıp, yaklaşıp, o kılıp, bu kılıp, anca manca. Kup millette ya. Kup millette. Kup masalarını şutta hal kılıp ana kovamız. Uysuz ballardı, ayarlardı, nema taklif edildi? Mandaki bal pulge, o şu buzun etsege, uzun hazır kısa kitabını kıp çıktığında, ulega uyqusik. Uyqulib, bu izonetda odamni o'shlikka joylashtirib, ular hammasi 30-40 kvadrat metrgacha bo'ladi. Bu yerdagi 41 ta ko'p qavatli uyga kun 24 soat davomida boshqaruv servis kompaniyasi xizmat ko'rsatadi va u o'zining dispetcherlik xizmatiga ham ega. Shuningdek, binodan Xalq banki bo'limi ham o'rin olgan. Obodonlashtirilib, tartibga keltirilgan hovli. Bolalar o'yin maydonchasida bo'lsa, yosh ulug'lar skameykada o'zaro gurung bilan band. Mahalla oralab yurar ekan, prezident yo'lda dastlab ularni uchratdi va ikki og'iz suhbat qildi. Здравствуйте. Здравствуйте. Как у вас? Ну-ка садитесь. Как настроение, самочувствие? Спасибо, все хорошо. Ощущение изменения ответственности властных работников, вот, начиная от махалы, хоккея, участковый, милиционер. Что-то изменилось вот, чисто по-человечески. Не надо кого-то хвалить, не ради кого-то что-то показывать. Но все равно вот сюда меня привели, говорят, здесь хорошо. Ну, ради бога. И хорошее мы должны смотреть. Но я пришел не то, что смотреть хорошее, а что еще нужно вот, махалы, что людям нужно, чтобы они жили, ну, образно говоря, комфортно. Нужно, чтобы везде так было, как сейчас здесь. Здесь, конечно, красота, если везде так было, то вообще. У нас вообще красота. А моя мечта сделать везде. Дай Бог. Вот видите, по телевизору я стараюсь. Большое вам спасибо. Везде, чтобы было. Вот, рад вас видеть, здоровья, успехов. Спасибо вам тоже. Спасибо вам тоже. Спасибо большое. Здоровья. Спасибо вам тоже. Здоровья. Чельчак, Bu yerdagi yangi o'yin maydonchasiga esa bolajonlarning o'zlari baho berishdi. Assalomu alaykum, hurmatli televizor. Sizga ma'qulmi, yoqmayaptimi? Ha, juda ham yoqyapti. Rahmat sizga kattakon. Boringizga shukr. Eng katta mani baxtim sizlarda, mana shu ko'zlaringdan nur yog'ib tursa, ertangi kunga ishonch paydo bo'lsa, menda boshqa baxt yo'q. Kelajakda sizlar bilan lyotchik, kosmonavt, mana katta-katta olim, ziyoli, sportsmen, o'qituvchi bo'lishlarini quruvchi bo'lishlarini niyat qilib, agar mana shunday muhitda biz tarbiya qilsak, 3-chi renessansni poydevorini kim qiladi deganda men yakka yagona faqat yoshlar bilan. Sizlarni Xudo xolasa. Sizlarni ko'rganimdan xursandman. Bu esa o'sha prezidentga o'z telefonini sovg'a qilib, keyin shu zahotiyoq yana qaytarib olgan 1.5 yoshli kichkina. Держите подарок. Молодец. 524 та mahallamızda hammasi shunday qilmoqchimiz. Vam eto nravitsa? Очень. Мы как раз хотели вас поблагодарить за вашего хоккея в Дешновского района. Спасибо, мы наконец-таки дождались, что у нас такой хоккей. Земной. Земной, который работает с населением, который помогает каждому. Кто бы к нему ни обратился, он никогда не отказывает. Мы сами жители многоквартирного дома, он всегда приходит на помощь. Даже в Фейсбуке он отвечает на каждый комментарий. Вы знаете, как мне это приятно слушать, что местная власть меняется. Меняется же? Меняется. Я сама мама многодетная. Мне так приятно, что мои дети будут заниматься на спортивной площадке. Здесь вот качели новые. И большое, огромное поле футбольное. Это очень приятно. Действительно. Вот от всей души я вам... Спасибо. Вам тоже я желаю. Здоровья, счастья, салама. Спасибо большое. Хамма ниятларимиз амалга ошсун. Здоровья вам, всех благополучия. Спасибо вам тоже. Спасибо, до свидания. Спасибо. Мархабат, дорогой. Спасибо большое. Спасибо. Давлат рахбари махалланинг бутун худудини ҳоким ва бошқа раҳбарлар ҳамроҳлигида пиёда юриб айланиб чиқди. Obodonlashtirish dasturi doirasida ichki yo'llar, uylarning fasadi va bolalar maydonchalari obodonlashtirildi. Aytgancha, bolalar prezidentni butun yo'l bo'ylab kuzatib borishdi. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Bo'yinda qutganini qaramanglar. Assalom. Anchadan beri ko'rmayotganmiz.
Prezident mahalla oqsoqollari bilan sal keyinroq bo'lgan muloqotda poytaxtdagi barcha 524 ta mahallalar ushbu parvoz mahallasi tajribasi asosida obodonlashtirilishini e'lon qildi. Har bir mahallaga 524 ta mahallaga har bir mahallaga 2 milliarddan naqd pul beraman. 2 milliarddan. Toshkent xalqini rozi qilaylik. Albatta. Loyihaga, smetaga shu byurokratiya, korrupsiya u pulda ham o'g'illash bo'lmasligi uchun rayonda hokimi har bir tiyiniga o'zi javob beradi. Tiyiniga. Agar tiyiniga xiyonat qilsa, mana shu ulug' ayon kunlari. Endi u buyurmaydi bari. Bu xalqni puli bu. Bir xil mahallaga 3 milliard kerakdir. Bir xil mahallaga 1 milliard kerakdir. To'g'rimi? Hamma mahallamiz bir xil emas-ku. To'g'ri. Asfalti bo'lish kerak, daraxtlar ekish kerak, gullar ekish kerak, bolalar maydonchasi qilish kerak, oqsoqollarimiz o'tiradigan joy albatta qilish kerak, stoyanka qilish kerak va hokazo. Prezidentning o'tgan haftadagi ish grafikida shu kabi tadbirlar aks etdi. Xo'sh, kelgusi haftaning siyosiy kun tartibidan qanday rasmiy tadbirlar o'rin egallaydi? Bu haqda maxsus rakursning keyingi soni orqali hikoya qilamiz.